Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "La ilaha illallohul malikul haqqul mubin" kalimasini debdilar. "Man qala kulla yawmin mi'ata marra la ilaha illallohul malikul haqqul mubin kana lahu amanun minal faqri wa min wahshatil qabri". La ilaha illallohul malikul haqqul mubinni 100 dona o'qib qo'ysangiz har kuni, deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Birinchi navbatda sizni muhtojlikdan, qiyinchilikdan, xorlikdan Olloh eminda qiladi, xotirjam qilib qo'yadi. Xor emas, muhtoj emas, Xudo sizga kerakli vaqtida Xudo sizga yetkazib turaveradi. Ja boy badavlat bo'lib o'zingizni yo'qotib qo'ymaydigan darajada bo'lmasangiz ham sizga nima ehtiyojingiz bor? Har kuni aytib qo'yapsiz, Alloh sizga yetkazaveradi. O'ylamagan joyingizdan shu ishingiz bitib ketaveradi. Nimaga? La ilaha illallohul malikul haqqul mubinni 100 ta aytib qo'yapsiz. Va min wahshatil qabr debdilar. Qabrdagi dahshat, qabrdagi azobdan Alloh uni xotirjam qilib qo'yadi. Bizga ash kerak o'zi aslida. Biz ertaga kun kelib Xudoni oldiga boradigan odamlar o'tiribmiz. Hech kim, eng yaqinimiz ham tashlab, o'g'limiz ham tashlab ketadi. Qoling endi dada mana shu yerda deydi. Ana ash kuni la ilaha illallohul malikul haqqul mubinni aytib qo'ygan odam inshaallohu va robbil izza Xudoni huzurida azob bo'lmas ekan. Vastajlaba lahul ghina vastaqra'a bihil babal jannah debdilar hadisni davomida. U odam o'ziga boylikni talab qilyapti. Xudo, meni birovga muhtoj qilib qo'yma. Hamma yo'qqa qodir sensan, dunyoni yaratgan sensan, hamma yo'q seni qudrat qo'lingda turibdi, xohlasang berasan, xohlasang bermaysan deb turganimiz olar ekan. Yana bu kalimani aytishlik bilan, la ilaha illallohul malikul haqqul mubinni aytishlik bilan jannat darvozasini ushlab taqillatayotgan bo'lar ekanmiz. Biz buni aytaversak, aytaversak, bizga jannatni darvoza taqillab bir kuni ochilar ekan. O'zi maqsad shu-ku. Maqsad qabrda najot topish, dunyoda kimgadir muhtoj bo'lmash, oxirat kunida jannatga kirish uchun o'zi biz hayot kechirganmiz. Va ma xalaqatul jinna val.